Hi everyone, jigarlar, sizlar bilan har doimgidek Close. Bugun open case qilamiz. Akkaunt hozir 9213 UC bor. Mana ko'ramiz, nimalar tushirar ekanmiz, nimalar ola olar ekanmiz. Так. RP olaman desam, RP olganman. Aytgancha, o'rtoqlar, обязательно подписка, like bosib qo'yinglar, kommentda bomba qilib tashlanglar likelarni, подписка larni. Biz ham 1K, 2K, 3K, 1 million ham bo'laylik. Xudo sizlarni поддержка nglar bilan bo'lamiz, xudo xohlasa hammasi. Xo'sh, так, birinchi bo'lib mana buni olib qo'ymoqchi edimda. Shuni olib qo'yay, oppa, ochildi. Bu yoqqa UAZ qo'yib qo'yaman. UAZ qo'yay. Yo'q, to'xtang. Bu yoqqa mana bitta chang qo'yaman. Ey. To'xtang. To'xta. Hazillashma. Bu yoqqa UAZ qo'yib turib, bu yoqqa buni qo'ysam, yomon bo'ldi. Так, jigarlar, endi open case boshladik. Endi ultimate ochamiz. Kunlik 10 UC qilib уже 24 ta ochib qo'yganman. Buni mashina tushirishimiz kerak. Qaranglar, setda har bir. E, e, e. Так. Birinchi o'ntalik boshladik mana. Birinchi o'ntalik har doim like, подписка ham bosib qo'llab-quvvatlaydigan obunachilar uchun mana ketdi. Granata o'sha sizlar bombasizlar, подписчик lar qo'llab-quvvatlaydiganlar. Так, ikkinchi o'ntalik. Давай, PUBG, nimadir ber, ultimate ber, hech nima bermadi. Bu video, bu o'ntalik komment yozganlar uchun demoqchi edim, hech narsa bermadi, komment yozmabsizlar. Mayli, mayli. Yuragi qattiq botadi demaysizlar. Mayli, lekin. Bu o'zim uchun. Ye, hazil. Agar mana shu o'ntalikni bermasa, PUBGdan ketaman. Berdi. Materiali bilan berdi. Yomon. Qani, ketdi. Ber, PUBG. Yana material. Nodir ber, qani, ketdi. Ketdi. 8x. U kerak, tushishi kerak agar. Qani, yo bismillah. Qani, ketdi. Ну yo'q. Bermadi. Kirib chiqib PUBG bizni boy deb o'ylayapti. Ultimate'larni mana bunaqa yechib tashlaymiz. Qo'lda Scarelni olib tashlaymiz. Mana. PUBG, biz kambag'almiz. Bizga narsa kerak, bizga ultimate ber. Ketdi, go. Voy, bermadi. Ketdi, yo bismillah. Bermayapti, nimaga? Yo'q, PUBG. Pul. 50 kani man nima qilaman? 50 kani nima qilaman? Eshik kam qoldi. Бля. Ketdi. Bismillah. Yo bismillah. Nimaga? Колобок. PUBG ber, ber, PUBG. Oy. Qarang. Молодцы. Чётко, lekin ultimate bersa qo'shib bo'lardi. Mayli. Ketdi. Bitta ber, bitta, bitta PUBG, bitta. Bitta ber, PUBG, bitta. Ey, ko'p emas, oxirgi o'ntalik ham. Video уже tugatdi. 60 100 ikkita ochaman. Bermadi bu. Voy, PUBG, o'l, o'l. Video ham tugadi. Hech narsa bermadi. Bitta самоцвет qoldi. Bittagina самоцвет qoldi. Ultimate qo'yishimga. Mayli, nima ham deymiz. Muhimi, korrekt tushdi-ku. Korrekt tushdi. Hozir. Ha, nimani kuchaytira olaman? Nechta materialim bor? 406. Краска yetmayapti. Xo'sh, так. Chaqirib qolishdi. Xo'sh, videoni to'xtatgan paytim краска lar olgandim. Materialdan bitta qildim. Так. 416ni 6 qilsammi? Ikkita yetmayapti yana. 416ni 6 qilsammi yo DPni yana material kerak bo'ladi-da, lekin. Hamda bu kerak yetmaydi. 2 5 9 ta material kerak, materialim yo'q. 3 ta material kerak. Materialim yo'q. Auk kuchaytirsammi? 4 ta material bilan killchat bo'ladi. Yoki 406 ni 5 qilsammi? 406 ni 5 qilmoqchiman. Shunga nima deysizlar endi? 5 qilib yuborsammi? Краска yo'q bu yerda, plandachi. Hech qayerda краска yo'q. Unchalik emasdir, qani? Bu yoqda bormi? Ha, bor ekan, olar ekanman yana. Так, o'ylanib qoldim чё-то, lekin X-Suite menga nima kerak? X-Suite. Так. Так. 416. Mana bunday ishda aksessuarlari tushdi. Shu bitta mana bu tushibdi, 8x tushibdi, kollimator tushibdi, mana bu uchalasi ham tushibdi. Nima? Yo'q, nimanidir kuchaytirishim kerak bor-ku. Bugun P90 yetmaydi краска. Bilmadim, lekin o'ylanib ham qoldim. Okey. Краска yetmaskan keyin. Mayli, 406 ni ketdi. 6 qilamiz. 6 bo'ldi. Congratulation, tabriklashun, qutlashun. Birinchi оружием 6 bo'lgan. Hali shu paytgacha оружие ni kuchaytirib, full qilib 6 qilmaganman, lekin mana birinchi оружие bo'ldi. Qani, go ko'ramiz. Voy, nima bu? Yomon tushdi. Hozir poligon davomida ko'ramiz effektini. Так. Так, подписчик lar, obunachilar, обязательно like, подписка ni bosib qo'yinglar, kommentlarni bomba qilib tashlanglar bir. Biz ham bo'lib ketaylik 1 million. Biz ham knopkaga arzirmiz 100 klarga. И mayli, FPS tushib qo'ygan mana. Так. Qani 406, 406 ni olib kel. Так, qani yana bitta. Voy jigarlar, buni qaranglar. Vo. Yeah, yomon bo'lar ekan lekin. Просто o'ldiryapman bor azoblab. Yomon bo'lar ekan. Так, voh, te, to'xtang. Endi men ham donatorman. Ye, nima deyapsizlar? Yaxshi, qaranglar. Sizlarga bitta zajim ko'rsatib beraymi? Qarang, 4x zajim. Так, menga bu narsada mayli buni olaylik. Qaranglar. Mani Mani зажим haqida qisqacha, qaranglar. Chust. Ye. Ko'ryapsizmi? Обязательно tegadi u. Lekin baribir matchda baribir boshqacha tegadi. Sharmanda qilib to'xtanglar, man buni almashtiraman. Mana bunisini. Ja, bunisi. Voy, lekin yomon turar ekan. Voy, azoblar ekan u, jigarlar. Man bu ultimate'ni rasmini tashlaganman. Короче, YouTube'ga ko'rgandirsizlar. Agar ko'rgan bo'lsanglar, 10 yuziga tushgandi. Man bu anonsi bor tushgan. Tushib boradi. Buenas tardes, grupo. Ye. Ya, hazillashma, to'xtanglar. To'xtanglar, hozir bitta narsani ko'rsataman. Bu yoqdan bo'lmayapti cho'pda. Так, hozir sizlarga ko'rsataman. Jala Lotusim bor-u, jala. Mana bo'ldi. Sening maqtanchoq do'sting. Shelby Mafia. Mafia, okey. Thomas Shelby. Thomas Shelby. Evet, Sigma. Maqtanchoq do'sting. Так что maqtanchoq do'stinglarni belgilab qo'yasizlar. Qaranglar. Yeah, videoga bo'lgan payt sal qotyapti-da. Voh, qaranglar. Ko'ryapsizlar, jigarlar. Ye, to'xtanglar. Hazillashdim. Sharmanda qildim. Mayli. Zato qarang, 96ni, voy. Jigarlar, yomon bu. Jigarlar, sizlar просто like подписка bosib qo'yishinglar kerak. Sizlar bir like подписка bosmasanglar bo'lmaydi, jigarlar. Videoyim bor, просто 99% odam, 99% odam подписка bosmasdan ko'ryapti-da, bor jigarlar, unchalik emasda endi. Подписка bosib qo'yinglar, qiyin emas u bala. Bitta подписка kimni azoblabdi, jigarlar. Qaranglar, ming materiallar berib deyapti, ko'ryapsizlarmi? Bitta подписка bo'ldi. Okeyga post qo'ydi, okeyni hamma kirib like, подписка, komment hammasidan bo'lsin. Mayli jigarlar, ko'rganda ko'rishguncha bye bye. Open case uchun обязательно like, подписка bosib qo'yinglar. Lekin ma'lum hech nima tushmadi.